Assalomu alaykum hammaga. Bugun manziliga O'zbekistonda raddom uchun nimalar kerakligini ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu mani birinchi tug'ishim. Kamchiliklar yoki xatolar bo'lishi mumkin, bilmadim. Manda hozir 40-chi hafta boshlangan, lekin manda hali ham dard yo'q, borib ko'rinib keldim. Doktorlar yana kutamiz deyishdi. Shunga video olishga qaror qildim. Olgan narsalarimni ko'rsatish uchun albatta qo'llab-quvvatlab borasizlar degan umiddaman. Man 3ta shunaqa sumka tayyorlab qo'ydim. Bular bozorlarda sotiladi, bilasizlar. Bu kattasi, o'rtacha va bu rodzal uchun alohida paket qilib qo'ydim. Hozir bularni bittalab ko'rsataman. Birinchi rodzalnikidan boshlaymiz. Mana bular faqat rodzal uchun olib kiriladigan narsalar. Mana birinchi to'g'ishim bo'lgani uchun eng kerakli narsalarni so'rab, shularni yig'dim. Hozir ko'rsataman. Bular shirinlik, datkin boshlanganda yeyishga kerak bo'ladi. Ishda keyin 5ta perchatka oldim, odnorazovik. Keyin abonement kartam, doppler qog'ozim va pasportim. Faqat shuni oldim. Keyin bola uchun Pampers Huggies 1-ni oldim. Men chunki menda qiz bola deyishdi inshaalloh. Mana perchatka, naski, shapkasi, belbog'i, kiyimchasi bitta komplekt. Momiqli bular, chunki men fevral oyida tug'ganman inshaalloh. Bu plyonka bolani artib tashlab olsa ham bo'ladi. Bunisi toza, bu ham momiqli plyonka. Buni bolani o'rab, keyin mana bunaqa adyoliga, yumshoq adyoliga o'rab qo'yishadi. Endi ona uchun naski, rezinka, mana bunaqa sarochka deyishadimi? Oddiygina ko'ynak pijama. Keyin bu marli, buni ham artib tashlab, bilasizlar, tashlab yuborishsa bo'ladi. Keyin pampers oldim. Mabodo suv ketib qolishi mumkin bo'lib bo'lmaydi, shuning uchun. Keyin mana bu katta plyonka bor ekan, sekalada sotiladi, shu tegimga solish uchun. Oddiy mana HB plyonkalarni o'rniga bunaqa ishlatsa ham bo'lardi. Keyin domashniy tapochka, bu paketni men nimaga oldim? Shu kirganimda o'zimni kiyimlarimni, kiyib olgan kiyimlarimni yechib berib olaman deb, buni tez kiyib olaman. Shu yana men suv qo'shaman. Yana kerakli narsa sovun qo'shsa bo'ladi. Yana nima so'rab qolishsa, shuni sumkangizdan olib berib yuborasiz. Ikkinchi sumkamni ochdim. Mana shu ona bola uchun kerakli narsalar. Aptekadan olingan narsalarni ko'rsataman. Birinchi paxta, Easy Call degan bolani qorni gaz bo'lmasligi uchun tetratsiklinovi mats bolani ko'ziga surishadi. Bepanten pampers tegidan qizarganda va onani ko'kragiga ham sursa bo'lar ekan, buni ko'kragiga yorilganda. Keyin paxta, Devamikol kerak bo'lib qolishi mumkin. Bu shprit, mana bitta glitserin olgandim, yog'ini glitserin. Shu bolani ichki emasa shunaqa qilib yuborishar ekan va spirt. Keyin prisipka bolaga i bolaga 0 dan boshlangan sovun. Bitta soska oldim. Soskaga o'rgataman, yo'q bilmayman, lekin oldim. Har ehtimolga qarshi butulka. O'zim uchun zubnoy pasta shotka, sovun jetka imlila, nimadir yuvish kerak bo'lsa kir sovun, bitta britva oldim. Mabodo keyin bo'lmaga, bu ko'kragiga qo'yiladigan paxta, keyin kichkina batmediz, shu 3 kunga mo'ljallab oldim. Oddiy salfetka, bola uchun vlajniy salfetka mana. Keyin bitta pachka Huggies 1-dan oldim. Menimcha 3 kunga yetsa kerak. Bu odnorazoviy tursi, shu tug'ruqdan keyin buni qo'yib, buni ichiga kiyib olinadi. Bu o'sha tug'ruqdan keyingi onalar uchun prokladka. Shu narsada hozir katta sumkam ochib qo'yaman. Keyingi katta sumkadagi bor narsalarni chiqazdim. Bu yerda pastelni belyoli komplekt, vanna sochiq, yuz sochig'i, bu ko'kragidan sutni sog'ib oladigan bunaqa mashinkali bitta salfetka bumajniy, 2 xil pijama oldim o'zimga, emizishga qulay bo'lgan. Va 2 xil bezgalter emizish uchun tursi, mayka va bolaga ham yana 2 xil komplekt kiyimi, shapkacha, shu komplekt hammasi, salfetkachalari, zolichalari. Keyin mana bunaqa kokon deyiladi, bolani belab bundoq kirgizib qo'yadi-ku bolani ichiga, shunaqa narsa qulay narsa deyishgani uchun shuni oldim. Va men yana idish tovoq qo'shaman, yana nima kerak bo'lsa shu randomga borganimdan keyin aytvoraman xo'jayinimlarga. Inshaalloh barcha homilador ayollarga Allohim o'zi oq yo'l bersin. E'tiboringiz uchun rahmat.